assalomu alaykum hurmatli rus tili o'rganuvchilari sizlarga rus tilidan oylik to'lovli hamyonbop narxdagi kurslarimni taklif qilaman batafsil ma'lumot uchun kommentariyalarni o'qing ushbu video darslikda rus alifbosi haqida rodlar haqida batafsil ma'lumot berib o'taman videoni oxirigacha kuzating va albatta kanalga obuna bo'ling ekranda rus alifbosiga kiradigan harflarni ko'rib turibsiz bularni birma bir o'qib chiqamiz а потом rasmlar bilan ko'rib chiqamiz a А, Б, Б, В, В, Г, Г, Д, Д, Е, Е, Ё, Ё, Ж, Ж, З, З, И, И, Й, К, К, Л, Л, М, М, Н, Н, О, О, П п р р с, с с т т у у ф ф х х С, с ч ч ш, ш ш ш щ щ твердый знак твердый знак и и и мягкий знак мягкий знак э э, ю, ю, я, я Рус rus alifbosida o'nta unli harf bor гласные буквы гласные буквы unli harflar rus tilida гласные буквы deyiladi bular а, a о, о. У, у,

В, В, Г, Г, Д, Д, Ж, Ж, З, З, И, И, К, К, Л, Л, М, М, Н, Н, П, П, Р, Р, С, С, Т, Т, Ф, Ф, Х, Х, Ц, Ц, Ч. ч ш ш щ sh Ушбу harflar ундош harflar согласные буквы Ва бундан ташқари рус тилида иккита белги бор. знаки белгилар, знаки белгилар. Твёрдый знак твёрдый знак qotiruvchi белги. Твёрдый знак Яни сўзни qotiradi Твёрдый знак o'zbek tilidagi tutuq belgisiga o'xshaydi sal tutilib aytiladi твердый знак мягкий знак мягкий знак yumshatish belgisi harfni yumshatib yuboradi мягкий знак yuqorida ko'rib chiqqanimizdek rus tilida o'nta unli harf десять гласных букв десять гласных букв va yigirma bitta undosh harf

b harfi ozgincha boshqacharoq tuzilgan b b v v o'zimizdagi b harfiga o'xshaydi g g g harfi o'zbek tilida g deyiladi rus tilida g buni yodlab olasiz o'zbek tilidagi r harfiga yozilishi o'xshab ketadi ammo boshqacharoq d d d harfi sizga tanish ye ye ushbu harf o'zbek tilida e o'qiladi rus tilida esa ye deb o'qiysiz ye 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 harfi o'zimizni e harfiga o'xshab yoziladi yo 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 harfini ustida ikkita tochkasi bor bu o'zbek tilida yo'q rus tilida yo harfi mana shunday yoziladi yo j j j harfi bizda bor lekin rus tilida j harfi j deb o'qiladi j yozilishi boshqacha j harfini yozilishini yodlab oling z z injured. z harfi 3 raqamiga o'xshab ketadi z z i i o'zbek tilidagi lotin alifbosidagi u harfiga o'xshaydi i i yana bir rus tilida qiziq harf bor bu y harfi yi y aynan mana shunday o'qiladi ye harfi bor cho'zib aytiladi ye qattiq ye avval yi harfi bor ye y tepadagi harf ye harfi pastdagisi yi harfi bo'ladi k k o'zbek tilida k deb o'qiladi no, rus tilida k k ushbu harfni aytilishini yodlab oling k l l ushbu harf l deb o'qilmaydi l l l aynan l deb talaffuz qilinadi l ili l deb talaffuz qilinadi yumshoq shaklida l bo'ladi m, m m n m o o ushbu o harfi bizda o ga to'g'ri keladi lekin o deb o'qilmaydi rus tilida o o o p p p harfini yozilishini yodlab oling p p R, R. re harfi lotin alifbosidagi p harfiga o'xshaydi s s t t t harfini yozilishini yodlab oling kichkinasi m harfiga o'xshab ketadi kattasini t t harfini yodlab olasiz yozilishini albatta ko'rib chiqing u u lotin alifbosidagi ye harfiga o'xshab ketadi de? u deb o'qiladi rus tilida u ushbu harf u f f h h s mana shu s harfi o'zbek tilida yo'q t s deb yozamiz rus tilida esa bu bir dona harf s s jo'ja so'ziga ya'ni цепленок so'ziga ketadigan s sirk so'ziga ketadigan C. C harfini yodlab olasiz ch ch o'zbek tilida ikkita harf bilan aytiladi ch harfi lekin rus tilida bir donagina kichkinasi r harfiga o'xshab ketadi ch ch sh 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 mana shu sh harfi sh shni yumshog'i o'zbek tilida yo'q sh sh yumshoq aytiladi -e znak, ya'ni qotirish belgisi iy iy mana shu iy harfi o'zbek tilida yo'q lekin ba'zi bir so'zlarni aytganda eshitiladi iy harfi bilan misollarni videoni davomida ko'rsataman yumshatish belgisi мягкий знак yumshatish belgisi ahamiyat bering olti soniga o'xshaydi olti kabi yozasiz i harfi i sni teskarisi i belida belbog'i bor e i yu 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 harfini yozilishini yodlab olasiz yu ya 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 harfi noodatiy buni ham yodlab olasiz ya misollari bilan rasmlari bilan ko'rib chiqamiz a это bукkva a aist aist b b бабочка бабочка v v верблюд да это верблюд v веrблюд g Г. Гусь, гусь, гусь. Д. Динозавр, динозавр. Д. Д. Е. Е. Енот, енот, енот. Ё, ё, ёж, ёж. Ж. Ж. ж жук, жук. Это жук. Ж. Ж. З. З. Заяц, заяц, заяц. И, и, индюк, индюк. Это индюк, индюк. И, и, ети, ети. К, к, крокодил, крокодил. К, к, крокодил, крокодил. Л, л, лиса, лиса лиса, л, лиса, м, м, медведь, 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 м, медведь, н, н, носорог, носорог, н, носорог, это носорог, н. Следующая буква О, так и произносится О, О, осьминог, осьминог, О, осьминог осьминог. П, п. П. Павлин. Павлин. П. Павлин. Рыба. Р. Рыба. Рыба. Р. Слон. С. Слон. С. Слон. Т. Тигр. Тигр. Это тигр. Т. Т. Тигр. У. У. Улитка. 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 улитка у улитка. Ф, ф. Ф. Фламинго. Фламинго. Это фламинго. Х. Х. Хамелеон. Хамелеон. Х. Хамелеон. Ц. Цыпленок. Цыпленок. Ц. Цыпленок. Ц. Цыпленок. Цыпленок. Ч. Черепаха. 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 Это черепаха. Ш, ш, шмель, шмель. Это шмель. Ш, ш, щука, щука. Это буква щ, щ, щука. Твердый знак, твердый знак. И, и, дым, дым. Следы, следы, дым, дым, следы, и.

bosh degani galova transkriptsiyani ichida o'qilishini yozganman galava голова yoziladi голова o'qiladi g y harfi yi yogurt so'ziga ketadigan yi yogurt yogurt y harfidan keyin o harfi kelsa yo o'qiladi yogurt k k ushbu harf o'zbek tilida ke deb aytiladi k а ліда, к", к к картошка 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 именно так и произносится к картошка ж ж, ж" жираф жираф Дже ж де оқылмайды ж де оқылады ж ж жираф жираф ц ц т с харфлары өзбек тіліндегі s harfi rus tilidagi s harfiga to'g'ri keladi sirk sirk t sirk deb yoziladi transkriptsiyada albatta bunday yozilmaydi rus tilida men sizga o'qishigizga oson bo'lsin deb t s deb yozdim sirk sirk следующия bуква щ. sh Щётка. Щётка. щетка so'ziga ketadigan щ. sh harfi yumshoq aytiladi sh le

ozgina to'xtalish bo'lyapti yumshatish belgisida yumshoq aytiladi harf kon kon xuddi n harfi o'zimizdagi n harfiga o'xshab chiqadi koн koн mana shu yumshatish belgisi o'zidan oldingi kelayotgan har bir harfni yumshatib yuboradi конь tulpor degani

ш мышь ночь ночь undosh harflarni ko'rib chiqdik endi unlilarga navbat o'zbek tilida o harfi o deb o'qiladi o o rus tilida o o'qiladi akno О. смотрите bu yerda ikkita o turibdi обратите внимание birinchi О oddiy a deb o'qilyapti akno akno ikkinchi u bo'lsa o deb o'qilyapti nima uchun bu yerda urg'uni ahamiyati bor urg'u oxirgi oga tushyapti akno deganda de, ikkinchi oga tushyapti shuning uchun birinchi oyimiz a deb o'qilyapti demak rus tilida o harfiga urg'u tushmasa a deb o'qiysiz или же ba'zida o'qilmay o'tib ketiladi o'zbek tilidagi e harfi rus tilida ye deb o'qiladi ye yevo ya'ni uni degani erkak kishiga nisbatan uni o'g'il bolaga nisbatan uni deganimizda yevo deb aytasiz yevo mana shu gon yozilishini eslab qoling juda ko'p holatlarda go yozilishi vo deb o'qiladi yevo yevo iy bukva iy mana shu harf o'zbek tilida yo'q iy harfi ы рыба рыба baliq degani рыбаda iy harfi qattiq o'qilyapti mana shu iy harfiga bitta misol o'zbek tilidan yaqinroq bo'lgan talaffuzga to'g'ri keladi g'isht so'zi g'isht so'zida g'dan keyingi iy qattiq o'qilyapti shuning uchun rus tilidagi iy harfiga monandroq yaqinroq eshitilyapti g'isht рыбаda ham xuddi shunday iy harfi рыба рыба <muchas> mana shu i harfini aytilishi talaffuzini ozgina mashq <muchas> qilib olasiz <muchas> hali ham kim nima so'roq savoliga javob beradigan so'zlarni rodini aniqlay olmayapsizmi unda mana shu video darslikda siz bilan mana shu narsaga barham beramiz birinchi rodimiz мужской rod rod degani jins <muchas> degani erkak jinsga kiradigan so'zlar мужской rod deyiladi мужской rodga kiradigan so'zlar deyiladi мужской rod

undosh harflar bilan tugagan e so'zlar undosh harflarni darsni boshida sizlar bilan ko'rib chiqdik ular yigirma bitta mana shu yigirma bitta harf bilan tugagan e so'zlar oxirida mana shu so'zlar мuжskoy rodga kiradi напriмер mana to'rtburchak shaklga olib qo'ydim to'rtburchak degani so'zda unli harf yo'q oxirida degani unli harf yo'q bo'lsa to'rtburchak shakli qo'yiladi grammatikada va bu нулевое окончанiya deyiladi rus tilida

bu yerda tel bilan so'z tugayapti bu so'z ham мужской rod bo'ladi tel tugallanishini yodlab olasiz ayr tugallanishi yumshatish belgilariga e'tiborli bo'ling ayr tugallanishida slovar lug'at degani ar bilan tugallangan so'z albatta мужскоy rod bo'ladi ushbu tugallanishlardan tashqari a va ya harfi bilan tugallanadigan istisno tariqasida besh oltita so'zlarimiz bor bular dada tog'a bobo aka uka degan so'zlar mana shu so'zlarni yodlab olasiz ya'ni bular erkak jinsi tashuvchilari shuning uchun a va ya harfi bilan tugagan taqdirda de ham bular doim мужской kiradi ya'ni pa pa a bilan tugayapti мужско dya dya tog'a degani bu ham мужсkoy bo'ladi братишка братишка bu ham a bilan tugayapti lekin istisno tariqasida мужской род bo'ladi agar so'z a harfi bilan tugasa ayol jinsiga kiradi ya'ni женский rodga kiradi parta so'ziga ahamiyat bering a harfi bilan tugayapti ya'ni istisno so'zlardan tashqari yuqorida ko'rdik papa, дядя bratishka, yunoshа dedushka so'zlaridan tashqari bular hammasi erkak jinsiga tegishli edi mana shu so'zlardan tashqari qolgan a va ya harfi bilan tugagan so'zlar doim женский rod bo'ladi ya баня баня harfida so'z ya bilan tugayapti albatta ya harfi bilan tugagan so'zlar женский rodga kiradi qaysiki anavi istisno so'zlardan tashqari ya'ni erkak jinsiga kiradigan so'zlardan tashqari shu yerda yana bir narsani qo'shimcha qilib o'tishim kerak agarda ayollarni ismi nazarda tutilayotgan bo'lsa qizlarni ismi nazarda tutilayotgan bo'lsa unda u so'zlar u ismlar женский rodga kiradi agarda erkaklarni ismlari bo'lsa bolalarni ismlari bo'lsa мужской rod bo'ladi vaholangki a va ya harflari bilan u so'zlar tugasa ham Masalan, Lyosha so'ziga e'tibor bering Lyosha so'zi a bilan tugayapti но bu мужской rodga kiradi nima uchun chunki bu erkak kishining ismi o'g'il bolani ismi Lyosha. Antosha ham shular jumlasidan antosha antosha ismi ham o'g'il bolani ismi shuning uchun мужской rod bo'ladi qolgan случайlarda ayollarni ismi bo'lsa женский rod qilasiz средний roddagi so'zlarga ya'ni o'rta jinsdagi so'zlarga o harfi bilan tugallanadigan so'z kiradi o harfi например ozero ozero so'zida o harfi bilan tugallanyapti shuning uchun средний rod bo'ladi doim средний rodda qo'llaysiz ye harfi bilan tugagan so'zlar ham средний род bo'ladi например море dengiz degani море ozerо ko'l degani more dengiz degan ma'noni bildiradi more, more, man bildirad. more so'zi ye harfi bilan tugallanganligi uchun bu средний род bo'ladi yo harfi yo harfi bilan tugallangan ot so'z turkumidagi so'z ot so'z turkumi bu kim nima so'roq savoliga javob beradigan so'zlar mana shunday so'zlar yo harfi bilan tugasa u so'zlar ham средний род bo'ladi keyingi qator bu myя bilan tugallanadigan so'z so'zbu so'zlar atigi o'nta bularga e'tiborli bo'lishingiz kerak ya harfi bilan tugayapti deb женский rodda qo'llamaysiz faqat мя harflari средний rodga kiradi bular имя so'zi hammamizga tanish ism degani имя so'zi ham sredniy rod bo'lar ekan. время vaqt degani время bu ham myя bilan tugayapti sredniy rod bo'ladi e'tiborli bo'ling мя bilan so'z tugasa doim sredniy rodda qo'llaniladi